Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga Nasimqulov kanalimga xush kelibsizlar. Aka-ukalar, bu videomda barcha Rossiyada yurgan aka-ukalarimiz va Rossiyaga qayerga yaxshi ishga borsam bo'ladi deydigan O'zbekistonda yurgan aka-ukalarimiz diqqatiga bo'ladi do'stlar. Sankt-Peterburgda juda katta kolechsivada ish bor. Aka-ukalar, puliga garantiya. Agar O'zbekistondan sizlar Rossiyaga bormoqchi bo'lsalaring, dokumentlaringni qilib beradi, yo'l kiralaringni to'lab beradi. Agar Rossiyani boshqa shaharlardan, Moskvadan, Podmoskvadan yoki tam Tuladan, qayerdan bo'lishlaringdan qat'iy nazar, Sankt-Peterburgga normal oylikka borib ishlayman, normal soqa qilaman deydigan aka-ukalarimiz, ish qidirib yurgan aka-ukalarimiz diqqatiga yo'l kiralaringda registratsiya dokumentlaringda qilib berishadi. Aka-ukalar, agon, ish oqtalib yurgan aka-ukalarimiz butun Rossiya bo'yicha mana Sankt-Peterburgga ish bor. Marhamat, o'sha ishlar bilan bir tanishib chiqinglar. Xo'p, Moskva oblast va Moskva shahrida yashovchi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi va undan tashqari deport zapretlaringni tekshirtirmoqchi bo'lsalaring, do'stlar, albatta ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin. Butun Moskva bo'ylab tekinga dostavka qilib beriladi. Aka-ukalar, charchamanglar, dokumentlaringni qonuniy qilib yuringlar. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar va Nasimqulovni obunachilari. Bu imini sizlar uchun bu video. Mana ko'rib turganingizdek, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Beshta dom, ikkinchi ryadga beshta, uchinchi ryad, to'rtinchi ryad. Vobshem, ish juda ko'p bizda. Bizga imini klatkachi bo'lar kerak, g'isht teradigan bo'lar kerak. Chunki ularga faqat kvartiralarning ichi bo'linadi, peregorodkalar bilan. İyi kutu körtürmelerinde bana balkonlarda kışlat verirken kutu üstünde terirladı. Eğer siz Özbekistan'da bulsanız, moşunlarımız bor, moşun ot geladı. Yürpülüge haracı otu çıkılı olmayacağını Hristiyan'ın şart demez. Biz tüleyimiz, yürpüllerinden tüleyimiz. Eğer Özbek yetki gelinden değil, dokumentlarını kutlarımız, registrasyonlarını bizi kısabımızdan buladı. Yaşar göğübülen tamınlayımız. İyi, instrument, kiyimlerden tamlaymiz. Hozir mana ko'p kishi ishsiz yotganlar juda ko'p. Sankt-Peterburgga, Moskvaga qolaversa, mana Rossiyaning hamma joylariga-da. Kelishlaringga bizlar yo'l pullaringni beramiz. Agar sizlar Rossiyada bo'lsalaring, dokumentlaring bo'lishi shart. Agar bo'lmasa, o'zimiz qilib beramiz, obязательно, chunki bizga bez dokument ishlash mumkin emas ishlash. Mana obyekt, mana shu boshlanish joyi. Mana shu yerdan boshlanadi. Дальше кетаверамиз. 1 2 3 4 5 6 7 8. Бу тарафқа городок Волга яшайдиган жойларин яқингина. Узоқда эмас, такси-такси юрмас. Ана материаллар силарни кутяпти. Бу ерга задержка материал йўқ, чунки бу ерга тез ишлаш керак, тез пул бўлиш керак. Ишимиз объёмга берилади. Ойлик, или кунлик, уна наса учун илтимос. Агар кунликка бўлса, бездо қилманглар, фақат ойлик. Ойликка задержка йўқ. Ana xolida birinchi oy, ikkinchi oy deydigan gaplar bilan narsa yo'q-da. Bizga hammasi chestna. Mana materiallarni ko'ryapsizmi? Prosta kelish kerak, ishni boshlash kerak. Bo'ldi. Kutaman telefonlaringizni.